Ruxsat etasanmi? Bir bor bo'lsa-da yuzlaringga to'yib boqmog'im uchun ruxsat etasanmi? Ko'zingga boqib, shirin diydoringga to'ymog'im uchun. Ruxsat etasanmi vaslingni qo'msab, suratingni o'pib bag'rimga bossam, xotiralar oqsa ko'zdan yosh bo'lib, mayin sochlaringga o'zimni ossam. Beparvo yashabman yoningda qancha, oldingdan oqqan suv qadri yo'q derlar. Qara, bugun sen yo'q mening bag'rimda. Bugun alam g'amlar ich etim yerlar. Ruxsat etasanmi aytgil dilrabo, xush nomingni kuylab bitsam men ash'or. Mayli, dunyolarni izlagin, ammo topolmaysan menday majnun telbayor. Ruxsat etasanmi bir bor bo'lsa-da ma'yus ko'zlaringga termulsam biroz. Dunyo yolg'onlarin unutay kelgin. Yelkamga boshingni qo'ygin, iltimos.